Yana bir bor assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, ikkinchi qismida esa spalni mebellar bilan tanishtirib o'tamiz. Rustamjon, sizni boshlab ketaveramiz. Assalomu alaykum. Assalom. Xudo xolasa, Ulug'bek aka mana shampan spalni komplektimizni ko'rsatib o'tamiz. Bunimiz kupe variantda. Kupe variantlari katta, polkalari, ichlari original toza panerdan. Xo'p. Panellari ham, xudo xolasa bu kupe variantimiz. Ular shampan rang sepilgan. Ahamiyatga tepada palkasi bor, turbasi bor, bada yana ro'mol bu narsa ilgari. Ilgari. Aha. Panellari original toza faner. Endeflari ham, ustullari ham endefdan. Simala gullari bilan o'ralgan. Qoshlar berilgan litga. Juda ham ajoyib mana. Chiroyli. Naqshlar urilgan. Razmeri ham 260 lik shkaf. Shkaflar. Bu devon aka. Aha, yotog'i. Ikkita tumbasi. Matraslari ham yaxshi, o'rtacha matras, pul matras. Xo'sh, tumbasi. Spalnisi 210 ga 170. Hop. Narximiz hamsa termosi. Termosi. Aha. Mana termomiz. Chiqishlari yengil ulug'bek aka. O'ynanglar, o'ynagan bamani. Bu. Hop, termosi, ikkita tumbasi, kupelik shkafi, i yotog'i. Narximiz? Buni narxini aka 8,5 million so'm beryapmiz aka. 8,5 million so'm beradigan narximizmi? Yo'q, hozir ro'zani kunida aka 8 million qilib beramiz aka. 8 million so'm bu skidka narxi ro'zada, ha? Ro'zada, xudo xolasa. Tushunarli. Dastavkasi kelishiladi. Dastavkasi kelishilgan holatda. Endi bu yerda ishimiz o'ta ko'p. Bir 5 ta 6 tasini syomka qilamiz. Keyin qolgani zakaz berilaveradi. Rasm bo'yicha Telegramdan tashib beramiz. Zakaz bo'yicha qilinaveradi. Tushunarli. Bu ishlarimiz ham bor endi xudo xolasa mana yengil-yengil. Xo'p, hurmatli obunachilar, qisqacha tanishtirib o'tamiz. Katta bozorimizda endi hammasini olib nima qilsak bo'ladi. Kupeni sotilib ketibdi. Hozircha borini qo'yib turaveramiz. Qolganini batafsil yo'qlarini ham so'rashaveradi. Ha, bemalol aka, tayyorlari ba'zi sexlar ishlab turibdi xudo xolasa aka. Nima qilinaveradi. Ulug'bek aka, mana bu 6 eshikli. Aha. Narigisi kupe bo'lgani uchun bu MDF-ni hariga MDF bu laminatlar aka. Ha, PVA kromka. Aha, kromkali. Kromkali, original. Bu high-tech fasonda ishlarimiz. Aha, yotog'i, ikkita tumbasi. Pul matras, matraslar, pul matras. Xo'p. Mana aka, original, toza. Ishlar ham o'ta pavoy. Oddiy, lekin pishiq baquvvat ekan. High-tech. Xo'p, nimasi qani? Trimos mana shu. Ularda razmeri ham katta. Bedana pahmeri qo'ygan narsalari bor. Aha. Xonadonlari. O'ta tana aka, ruchkalari ham. Bo'lmasa mana aka. Trimosi ham kattagina ekan. Xo'p, trimosi, yotog'i, ikkita tumbasi, i mana bu shkafi. Narximiz qanaqa bo'lyapti? 6 million 300 ming so'm qilib beryapman. Qancha? 6 million 300 ming. 6 million 300 ming so'm bu roza Ramazon oyida skidka narximizda. 7,5 millionlar. Aka, bu 7 millionda sotilyapti. 6 million 300 ming dedimmi? 6 million 300 ming so'm. 6 million 300 ming so'm qilib. Skidka narxida? Skidka narxida. Shunaqa, bu o'sha mashhur 8069 imas. 8069. Aha. Shampan rangi aka. Simala gullari aka, mana itlarida hamma yo'q aka, mana matraslari ham aka, pul matras, balandligi ham baland aka. Aha. Razmeri ham katta, 210 ga 170. Tumbalari ham aka, termullari ham aka, mana. O'ta bamani ish, Ulug'bek aka. Nechigincha deylik bu yotog'ini? Buni yotog'i 210 ga 170. 210 ga 170. Bu uyga borsangiz aka, uyda ham ko'rki bo'lib turibdi, xudo xolasa aka. Lubos fanligi ham tushaveradi, menimcha. Bu uyga tushyapti aka. Xo'p, 869 da aka, katta variantidan. Aha. Ulug'bek aka, bularni hozirgi kunda, xo'sh, 8,5 million sotilyapti. Aha. 8 milliondan qilib beraman aka. 8 million so'm skidka narxda. Ro'za-yu Ramazon oyida skidka narxda, to'g'rimi? 8 million so'm dastavkasi kelishiladimi? Kelishilgan holatda aka. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Nomerlar o'sha ekranda bo'ladi. Ha, videomizni davom ettiramiz. Rustamjon, bu aka, bu yangilik aka. Xo'p. Bu shampan aka, shkaf ham aka, 6 eshikli aka, mana 869 yangi varianti. Buni termullari ham katta. Devonlari aka, mana bosh tomoni materiallar aka, pul ortoped aka, mana oyoq tomonlari ham figura ishlangan, bo'y basti ham balandgina, katta ish aka. Xudo xolasa, pufiga nimasi, tumbasi buni ikkovi. Aha. Mana hurmatli obunachilar, ko'rsatib qo'yaman. Mana bu naqsh. Ish ham o'ta zo'r, o'ta baman ishlar. Baquvvatligi, baquvvat. Baquvvatli baquvvat. Trimosi. Termosi ham katta aka, mana ruchkalari original toza ruchkalar qo'yilgan aka. Kraskalari ham mana aka, toza. Silliqligini ko'ring aka, o'ta tiniq. Mana ishlar o'ta zo'r. Balandligi ham o'ta baland.
bo'yingizga tushadi. Shkaf ham aka mana. 6 eshiklar. Xo'p, mana bu yerda gullari bor ekan, ajoyib naqshlari mana. Hurmatli obunachilar, mana fokusini olamanda. Bu ham ko'rkamgina bezak berilgan, naqshlar urilgan, ruchkalari klassik ekan mana, ajoyibidan. Xo'p, nechta eshiklik bo'lyapti? 6 eshiklar. 6 eshiklik. İkide çekkede, uzun asıge çöyledigen şikafımız, doğru mu? Aha, ortası parkı ekle çekkede. Ortası polkali buladı, adışmasın, doğru mu? Üstuaşiliydigen. Üstuaştike. Oldu, hop, indi Rustamcan, narhana eteyli mi? Bunu razmiyenin katta bu numara bugün için, hazır günde misal 9 milyon 300 milyon beri yapız eke. 9 milyon 300 milyon, özü bula 10 milyonluk mebel. 9 milyon 300 milyon beri yapız, razmiyenin katta. Hemen şu spalini. Garniturumuz 9 milyon 300 milyon so'm. Xaridorga beradigan narximiz mi edi bu? Aha. Tushunarli. Endi ulug' akali hamma arzon arzon deydi-yu. Hop. Mana arzon kim arzon xom mebel xohlasa mana aka. Mana panamini ko'ring. Mana. Qaysi birini? Ha, mana ko'rsatdim. Bu Servant aka. Servant, aha. Servantda mana 270 lik. Bu Servantning o'zi 3 million so'mda. Aha. 3 million so'm общий komplektga hisoblaydigan bo'lsak arzon. Bu Servant aka, mana ham shkaf aka, mana kupeli. Kupeli shkafi. Aha. Bunlar da ki, hani ikilecek yok, kupeli şikayet. Hop. Hani. Halkı. Bana mısın ki, hani. Bu en trimosu. Trimosu, ha. Aha, trimosu oynası. O di klasik ege ne biyom? Di klasik, bana o divan. Yatağı ise. Yatağı. Yatağı indi. Hop. Bunu ulug' aka. Bombasi. Xo'sh, hozir kunda xo'sh mana shu komplektini aka, spalni komplektini 5,5 million so'm. Spalni komplektda agar monos bilan qo'shiladigan bo'lsa aka, xo'sh 7,5 million so'mga qilib beramiz aka. Servant qo'shilsa 7,5 million so'm, servant olib tashlasa 5,5 million. 5,5 million so'm mana shu spalni garniturimiz. Agar bo'lsa 3 million so'm. Nimaga bu 2 million so'm qo'shilyapti degan bo'lsa, bu alohida komplekt bo'lgani uchun arzon bo'ladi. Agar alohida bo'ladigan bo'lsa mana shunaqa aka. Ham davom etaveramiz Rustamjon. Aha, ulug'ay aka mana. Bu o'sha high-tech ishimiz aka. Aha. O'sha har safar chiqarib turgan ishimiz aka. Shu mexanizmni hammasi original tozasidan. Aka. Hop. Bo'lsa mana matraslari aka, original yaxshi matras, toza matrasdan. Ha, mana bu joyda nimasi ham bor ekan, tumbasi ham bor ekan. Ochiladi menimcha bu. Ochiladi aka mana. Bo'ldi, tushunarli. Ochilib, narsalarni qo'yib, yana bekitib. Bu tay ham ochiladi aka. Trimos qaysi? Termos mana aka. Aytoring, tanishtiring termosini. Bu termos aka. Aha. Aha. Qayta ishlaymiz aka mana. Bunimiz ham aka mana. Ha, bossa o'zi. Ochilar ekan-a. Tepasi o'yna ekan-a mana joy. Aha. O'ynasi. Haytek. O'zi fason haytek aka? Ha, fason haytek aka. Bo'ldi. Özü tarpı alıyken, original tarpı hoşuma aşağıya ki. Yani, hava, kırın kabuğun hemen yok ki. Aha. İçler hem original. Lekilerini hem kırın da ki, kireske lekilerini ürte sıfatlı, ürte kaç sıfatlı, ürte. Yani hemen seke, yani. Özü tarpı alıyordu. Dalışı tumbalar yani. Bana bu pufiği. Pufiği ki bu. Bu, sivetke hudalarsa uleyemiz ki, Mehmetler sivetle yanıp, ürte çırayla sivet yanar ki. Aha. Kulçatırken masla koyulsa. Tengi deyiz, ikide tumbası, doğru mu? Aha, tengi ikide tumbası. Ha, bana bu açıladı dize. Bu açıladı ki. Bu oldu, sandığı bularken de, kaldof kası bile. Hakikaten Turetski fason ki bu. Turetski fason diyemiz mi? Bu şkafı. Bu 3D'nin. Mehri de göreyim, bunu hiç daha mehri de. Anamlarının kurun ki. Acayip, gap yok. Ha, polkaları, uzu yapıladı. Uzu yapıladı, original tozla. Aha. Mana bu fasonlari ham ajoyib ekan-a. Oynalik yonib turar ekan. Polkalari. O'zi yopiladi. Kupeliga o'rtasi. Kupeli aka bu. Xo'p, endi Rustamjon narxini aytaylik. Buni narxini aka, xo'sh, buni 14,5 million, 15 millionda sotilgan. Ro'zani kunidan xudo xohlasa aka, buni 13,5 millionda beryapman aka. 13,5 million so'm.
Mana shu komplektimiz, spalnik komplektimiz. Beradigan narximizda. Beradigan narximiz aka. Tushunarli. Shu endi bunlar original aka. Endi hamma joyini ham solishtirib ko'raversan, lekin ish bilan ish farqi bor aka. Xolos ko'ngil to'qib, klientlarimiz nima qilishadi. Eng muhimi kelib ko'rib, shuni tabiiy ko'rsin, ish ma'qul kelyapmi yo'qmi ko'zi ham biladi aka. Tushunarli. Tabiiy ko'rsa ishdan ancha farqi bor. Xo'p, demak, spalnilarimizni ko'rsatib o'tdik, hurmatli obunachilar, nomlar shu ekran ostida bo'ladi, bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni berishaveradi. To'g'rimi Rustamjon? Xo'p, kimga boshqacha rangi, masalan, boshqacha fason, mana 869 deyapsizlar, to'g'rimi? Ranglar agar boshqacha rang kerak bo'lsa, zakaz qilinaveradimi? Qilib beraveramiz. Necha kun davomida bitadi? Endi aka bir 10 kun mobaynida bitadi aka. Demak, 10 kun, 15 kun, grubi. To'g'rimi? Dastavkasi qanaqa? Kelishilgan holatda. Hammasi kelishilgan holda. Qo'shni davlatlargacha. Ular ham kelishilgan. Kelishiladi. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, nomerlar shu ekran ostida bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar.